Karmana tumani Karmana ko'chasidagi tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan kesib o'tmoqchi bo'lgan ayol qo'lida bolasi bilan zebra chizig'iga yaqinlashmoqda. Yo'lning birinchi bo'lagidan harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomashina haydovchisi piyodalar o'tish joyiga 30-40 metr masofa qolganda tezlikni pasaytirishni va piyodaga yo'l berishni o'ziga ep ko'rmadi. Vaholanki shu yerda bo'lgan Matiz haydovchisi to'xtab, piyodaga yo'l bergandi. Kutilmaganda kelib qolgan mashina ayolni urib ketishiga sal qoldi. Qo'rquvdan hayratda qolgan ayol agar bir soniya o'zini to'xtatib qolmasa, bu dahshatli avtohalokatga sabab bo'lar edi. Kelayotdim, bir qinim ya Matiz bor ekan. Peshxotga kelib qoldi, ko'rmay qoldim, yo'l bermadim. O'tib ketib qoldim. Bir ish bilan chaqirib ketdim. Aybimni tan olaman, shu shopirlagan iltimos qilib aytaman, sekin yurishlarini. Uzr so'rayman, uzr. Undan keyin takrorlayman. Ko'zimizdan bachalarimiz, farzandlarimiz va o'g'il-qizlarimiz bor. Ko'zlaringizga qarab yuringlar, shopirlar degan maqsadim. Yo'l harakati qoidalarini buzgan haydovchi bilan profilaktik suhbat olib borildi hamda xodimlar tomonidan unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirildi.